Assalomu alaykum. Bugun sizlar uchun arzon uy topib qo'ydim. Oxunboboyev massiv do kanalda 5 этажка li yangi plan дом ni 5 etajida. Buni ikkinchi xonasi. Bunisi uchinchi xona. Uyimiz сквозной, 6 metr veranda, yangi plan. Санузел lari ham alohidadan. Bu zal. Отопления lar qilingan, laminatlar qilingan, chiroyli qilib remont qilib qo'yilgan. Konditsioner bor. Uyimizni narxiga kelsak, shu turishicha 31 ming dollar deb baholashyapti. Kami ko'sti bor. Kimga qiziq bo'lsa, aksiyadagi nomerlarga telefon qilaverasizlar.